Kim aytdi kalbasa harom deb? Kola harom deydigan kim aytdi senga kolani harom deb? Qattan topib olding bu gapni? Nima emish? Qassob namoz o'qimasa go'sht bo'lmasmish. Ey! San u yelkang tepasidagi ishlar qattan topding bu gapni sen? Qassobga borib tahorat bilan so'ydingizmi deydiganlar chiqib qoldi. E, kutubxonaga kirib ko'zingni yumib libo kitobni ushlab olib kel menga. Shu kitobda bormikin shu gap? Tasavvur qiling, bizdan avvalgi bobolarimiz bizdan zo'r e'tiqodli bo'lgan akalar. Nima demoqchiman? O'sha e'tiqodli bobolarimiz qassobga borib bismillah deb so'ydingizmi degan savolni bermagan. Musulmonlar yashaydigan o'lkada bu savolni berishlik uzru tupoylik bu, ahmoqlik bu, bu johillik bu. O'zbekistonda qaysi birimiz topib bera olamiz bismillahni aytmasdan mol qo'y so'yadigan qassob?